Mana 70 kilo oshiq mana. 70 kilo oshiq mana Ravshan ekan. Qani? Har kuni shu yerda ozgina ozgina shug'ullanadilar. Ha, chiqib tusha olasizmi? Bu tomondan ham olay, a? Turnida tortini olasizmi Ravshan aka? Yo'q, osilib turishi mumkin. Osiling bitta, osilingchi. Faqat baqa qimillab berishi mumkin. Ha, osilib qimirlanchi. Qimirlaydi, siltanib. Osilyaptimi? Ha, yaxshi.